Nima, yoqarmikan? Sizlar nima qo'yganingni tushunmayapsizlar. Nimani tushunmayapman? Men yoshligimda bolalik nimaligini bilmaganman. Bolalik nimaligini bilmaganman. Meni otam doim majburlab, masxaraboz kiyimini kiydirib ishlatar edi. Men buni xohlamasdim. Ha, men buni xohlamas edim. Men bundan nafratlanaman. Ha, men bundan nafratlanaman. Men klounlik qilmagan paytimda otam ayamasdan urar edi. Men bundan nafratlanardim. Ah, judayam nafratlanardim. Men o'sha payt faqat dardimda shu o'yinchog'imga yetar edim. Shu o'yinchog'im yetar. Hozir esa sen uni yo'q qilding. Sen uni Бля, yo'q qilding. Брат. Не то chiqib qo'ydik. Nima qilganim yo'q. Nima, yoqarmikan? Sizlar nima qo'yganingni tushunmayapsizlar. Nimani tushunmayapman? Men yoshligimda bolalik nimaligini bilmaganman. Bolalik nimaligini bilmaganman. Meni otam doim majburlab, masxaraboz kiyimini kiydirib ishlatar edi. Men buni xohlamasdim. Ha, men buni xohlamas edim. Men bundan nafratlanaman. Ha, men bundan nafratlanaman. Men klounlik qilmagan paytimda otam ayamasdan urar edi. Men bundan nafratlanardim. Ah, judayam nafratlanardim. Men o'sha payt faqat dardimda shu o'yinchog'imga yetar edim. Shu o'yinchog'im yetar. Hozir esa sen uni yo'q qilding. Sen uni Бля, yo'q qilding. Брат. Не то chiqib qo'ydik. Nima qilganim yo'q. Nima qo'yganingni tushunmayapsizlar. Nimani tushunmayapman? Men yoshligimda bolalik nimaligini bilmaganman. Bolalik nimaligini bilmaganman. Meni otam doim majburlab, masxaraboz kiyimini kiydirib ishlatar edi. Men buni xohlamasdim. Ha, men buni xohlamas edim. Men bundan nafratlanaman. Ha, men bundan nafratlanaman. Men klounlik qilmagan paytimda otam ayamasdan urar edi. Men bundan nafratlanardim. Ah, judayam nafratlanardim. Men o'sha payt faqat dardimda shu o'yinchog'imga yetar edim. Shu o'yinchog'im yetar. Hozir esa sen uni yo'q qilding. Sen uni Бля, yo'q qilding. Брат. Не то chiqib qo'ydik. Nima qilganim yo'q.